Bir paytlar dünyanın en güçlü hükümdarlarından biri bo'lgan Yuliy Sezar'ni Senat majlis paytida pichoqlab o'ldirishgan. Biroq Yuliy Sezar'ni o'ldirgan qo'shtirnoq ichidagi aqlli odamlar Sezar bilan birga butun Rim imperiyasini o'ldirganini bilmagan. Tarix otasi Gerodot bu mavzuni shunday izohlaydi. Sezar'ni Misrning eng go'zal malikasi Kleopatra uchun o'ldirishdi. Ammo xatoni Sezar emas, butun Rim ahli qildi. Sababi Kleopatraning shunday gaplarini o'z qulog'im bilan eshitganman. Dunyodagi barcha erkaklar kim bo'lishidan qat'iy nazar, menga bo'ysunishi kerak va shunday bo'ladi ham. Kleopatra deganlar umuman chiroyli emas, ammo erkakka qanday holda ko'rinishni biladi. Sezar shuning uchun ham unga oshiq bo'ldi. Keyin esa Antoniy ushbu joduga giriftor bo'ldi. Bu esa borib-borib buyuk Rim imperiyasining qulashi bilan yakunlandi. Xalqda azaldan bir naql bor: ayol makri har narsadan og'ir va iflosdir. Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videoroligida tarixda ayol makri uchun ayol sabab va tamom inqirozga yuz tutgan davlatlar va o'sha hukmdorlar haqida hikoya qiladi. Marhamat, tomosha qiling. 1793 yil 21-yanvarda Fransiyada Konvent maydonida xalq oldida qatl etilgan Fransiya qiroli Ludovik 16-ga so'nggi so'z berilganda: "Mening o'limimda faqat xotinimning aybi bor. Men hech qachon xalqni qiynaydigan qaror va qonun chiqarmasdim. Hammasiga xotinim sababchi" degan ekan. Endi isbot. Ludovik 16 Fransiyada 1754-yildan 1793-yilgacha hukmdorlik qilgan. Uning hukmronligi monarxiyaning eng so'nggi davri hisoblanib, Ludovik 16 hukumat tepasida vaqtida faqat va faqat xotini Mariya Antuanettani gapiga kirib, u nima desa shunga asoslanib qaror qabul qilgan. Dunyoning eng qadimiy va qimmatbaho muzeylaridan biri Luvrning ichkarisida tulki ovlagan yagona hukmdor ham aynan Ludovik 16 sanaladi. U ko'chada yomg'ir yog'ib turgani uchun ov jarayonini tasavvur qiling, Luvr saroyining ichiga ko'chirgan. Uning xotinining injiqligi sababli saroy ovchilari tulkilarni chalajon qilib Luvrning ichiga qo'yib yuborishgan. Sevgidan sarmas qirol esa Luvrning devorlarini qonga bo'yagan holda chamondan o'qqa tutgan. Mana ayol makri. Anna Safining yozishiga ko'ra, askarlari ketma-ketlikda joylashtirilganda, hozirgi Turkmanistonning Ko'xna Urganch shahridan to Rossiyaning Astraxan shahrigacha yetib boradigan Xorazm shohlar davlati ham xotin kishining aqlsizligi va ochko'zligi sababli inqirozga yuz tutgan. Endi fakt. Jaloliddin Manguberdining otasi hisoblanmish Alauddin Muhammad II'ning onasini gapiga kirib, butun Xorazm shohlar davlatini barbod bo'lishga asos yaratgan. Uning onasi Turkan xotin askarlarni birlashtirilishiga yo'l qo'ymagan. Bu paytda Jaloliddin Manguberdi sarkarda sifatida otasidan butun saltanat askarlarini birlashtirishni va ularga rahbarlik qilishni so'raydi. Ammo Turkan xotin, ya'ni Jaloliddinning buvisi, uning taxtni egallashidan qo'rqib, Xorazm shohga Jaloliddinga rad javobini berishni tayinlaydi va shunday bo'ladi ham. Birgina aqlsiz xotinning gapi deb butun Xorazm shohlar davlati barbod bo'ldi. Vaholanki bu davrda Xorazm shohlarining qo'shini Chingizxonnikidan bir emas, 2 marta ko'p bo'lgan. Bu ma'lumot uchun bizni maqtashingiz aniq. So'nggi davrlarni eng eshak va qonxo'r hukmdorlaridan biri bo'lgan Adolf Gitler ham o'z navbatida kimgadir quloq solgan va kimningdir gaplarini qilgan. Endi fakt. Uning xotini hisoblangan Eva Braun Germaniyaning 2. jahon urushida yutqazishida, qolaversa Germaniya imperiyasining inqirozga yuz tutishida muhim rol o'ynagan. U Gitlerni hamisha oldinga emas, ortga boshlagan. Eva Braun Gitlerning qaysidir mamlakatga qarshi urush ochishga bergan buyrug'ini o'zgartirib, o'sha buyruqni muntazam ravishda ortga surib borgan. Yaxshiyam shunday bo'lgan ekan. Gitler Iso payg'ambarga sanchilgan Rimlik askarning nayzasini, buni tarixda taqdir nayzasi deyishadi,
qidirtira boshlaydi. Shunda Eva Braun nayza qidirishga ketgan guruhga boshqa manzillarni berib yuboradi. Bu hol 4 marta takrorlanganini ma'lumot o'rnida sizga aytib o'tamiz. Agar Gitler ushbu nayzani topganida haqiqatdan dunyoga hukmdor bo'lardi. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Yaxshi va yangi ma'lumotlar oldinda.